Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Men Fatima Jurayeva. Ayni damda Toshkent shahar Sergeli tumani Qo'yliq 5 mavzesida joylashgan 12-chi oilaviy poliklinika hududidaman. Bu poliklinika 6 mahalla fuqarolar yig'inlarining 35 mingdan ziyod fuqarolariga xizmat ko'rsatuvchi poliklinika bo'lgani holda, shu yerda yashovchi fuqarolar murojaat bilan yuzlanishganda shu narsani o'rganishga keldim. Haqiqatan kelib, ahvolni ko'rib biroz ko'nglim ranjida desam, mubolag'a bo'lmasa kerak. Poliklinika hududida mana o'zingiz ko'rganingizdek, avvallari temir panjaralar, darvozalar bo'lar edi, lekin ming afsuski bugungi kunga kelib bu darvozalar yo'q. Asfalt qoplamalari buzilgan holda qoldirilib, hech qanday ishlar amalga oshirilmadi. Mana bu tomonda asfaltning buzilgan bo'laklari ana u yerlarda yotibdi. Endi ushbu poliklinika haqida ma'lumotni beradigan bo'lsam, mana bu bino 1974-yilda avval boshda bolalar bog'chasi sifatida qurilgan bino ekan. Mustahkam bino qilib qurilgan va 1998-yilda bu bino rekonstruksiya qilinib, bu yerdagi yashovchi fuqarolarga faoliyat ko'rsatuvchi poliklinikaga aylantirilgan ekan. Yuqorida aytib o'tganimdek, ushbu poliklinika hududidagi 6 mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqarolarga, ya'ni 35 mingdan ziyod fuqarolarga o'z xizmatini ko'rsatadi va bugungi kunga kelib bu oilaviy poliklinikada 152 yaqin xodim ishlab faoliyat yuritib kelmoqda. Endi bitta narsani men aytib o'tishim kerak. 1998-yildan buyon bu poliklinikaning binosi hech qanday kapital ta'mir yoki konkret rekonstruksiyaga tushirilib, hech nima qilinmagan. Joriy ta'mirlarni, mayda-chuyda joriy ta'mirlarni inobatga olmagan taqdirda bemalol bu joyga e'tibor qaratilmagan deb ayta olamiz. Menga kelgan ma'lumotlarga ko'ra, 2021-yilda Toshkent shahar Sog'liq inspektsiyasining sobiq rahbari Norma To'lqunovich bu poliklinikaga kelib, o'zining ishchi guruhini tashkil qilgan holda hududni obodonlashtirish ishlarini boshlab yuborgan ekanlar. Ya'ni 2 yil bo'pti shu ishga. Shunda bu poliklinika 4-chi sektorga qarashligi, ya'ni soliq sektoriga qaraganligi sabab. Shunda mana temir panjaralar, devorlar olinib, asfaltlar buzilib, hamma ishlar amalga oshirilgani, lekin negadir oxiriga yetkazilmay, shunday qoldirilib ketilgan. Endi tasavvur qiling, 2 yildan buyon bu yerga nogironlar keladi, yoshlar, bolalar, kasal odamlar kelganda mana qanday ahvolda shu joylardan o'tib bormoqda. Bugungi issiq kunlarda, yomg'irli kunlarda, qorli kunlarda bu yerdan qanday harakatlanish mumkin degan savol o'z-o'zidan tug'iladi. Mana qo'limda 28 mart 2022-yilda Toshkent shahar sobiq hokimi Artiq Xo'jayevning 299-14-0-2022 sonlik Toshkent shahar tumanlaridagi ijtimoiy soha obyektlarini rekonstruksiya qilish va mukammal ta'mirlash ishlarini amalga oshirish to'g'risidagi qarori turibdi. Ushbu qarordagi ko'rsatilgan ma'lumotlarga ko'ra, aynan 12-chi oilaviy poliklinika ham rekonstruksiyaga tushgan. Ya'ni rekonstruksiya qilish ishlari, chiroyli holatga keltirish ishlari amalga oshirilishi ko'zda tutilgan bo'lib, buning mablag'ini yagona buyurtmachi xizmati injining kompaniyasi aniqlab berilishi ko'rsatib o'tilgan. Xuddi shunday smeta hujjatlari yagona injining kompaniyasi tomonidan 16 avgust 2022 yilda ko'rib chiqilib tayyorlanib, buningga 6 milliard 781 million 976 ming so'm miqdorida narx belgilangan. Lekin ming afsuski, mana 22 yil avgust, ya'ni 2 oydan so'ng 1 yil muddat o'tsa-da, hech qanday moliyalashtirish ishlari va hech qanday rekonstruksiya ishlari amalga oshirilmasdan poliklinika hududi, poliklinikaning ichlari ayanchli ahvolda fuqarolarga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Ayni shularni, yuqorida aytib o'tganlarimni va ilova qilayotgan hujjatlarimni inobatga olgan holda O'zbekiston Respublikasi prezidentidan, prezident administratsiyasidan, Sog'liqni saqlash vaziridan, Toshkent shahar hozirgi hokimi va bu yerda ko'rsatilgan Toshkent shahar hokimining qurilish ishlari bo'yicha birinchi o'rinbosari Rahmonovdan ushbu masalaga qat'iy e'tibor qaratishlarini, bugungi kunda 35 mingdan ziyod aholiga xizmat ko'rsatib kelayotgan va shu yerda aytaylik 35 ming ichida yo'q deganda 5 ming nogironi bo'lgan aholiga xizmat ko'rsatib kelayotgan, aholini xursand qilib kelayotgan poliklinikani chiroyli holatga keltirib qo'yilishlarida
amaliy yordam berishlarini va bunga moliyalashtirish ishlarini qarorda ko'rsatilgandek nazorat ishlarini amalga oshirishlarini so'rab qolaman. Rahmat, sog' bo'linglar.